Мужики, mana videoni ko'ringlar. От Голд у меня отдельный разговор. Во-первых, мы у вас были в гостях. После конкурентного поединка судьи посчитали нас победителями. И местные ребята закидали нас бутылками. Если ты таких людей San gap bo'lishi mumkin emas. Yaxshi соперник san, yaxshi sportsmensan. Gap bo'lishi mumkin emas. Kuchli боец san. Bu hayotga, bu ringga, bu narsaga bitta удар hal qiladi. Bitta удар hal qiladi. Gap bo'lishi mumkin emas. San уважать qilaman бой laringni. Достойный, недостойный haqida mana bunaqa gapga kelayotgan bo'lsa, u ringga, u musobaqani o'zing yaxshi sportsmen bo'lsang, san musobaqani ko'rayotgan ko'zing bo'lsa, o'sha yoqqa yaqin turgansan. Men borganim yo'q oktagonga. San o'zing o'sha бой ni ko'rgansan. O'zbek mazasini qochirib tashladi. Mazasini qochirib tashladi. Bitta og'izga tuflamagani qoldi. Shu og'ayningni. Zo'r urdi. O'zbekiston xalqi поддержка ni yaxshi ko'radi. Nohaqligiga O'zbekiston xalqi chidolmaydi, nohaqligiga. Eqa чисто nohaqlik bo'lyapti. U ikki raund yana urushaman deyapti. O'sha yoqqa o'sha bola yana ikki raund urushaman deyapti. San o'zing достойный bo'lsayding, gap bo'lishi mumkin emas, o'sha bola yutdi deyishing kerak. San ikki o'yin urushib qo'yaman, xohlasang, yo'q, men sen bilan urushmayman. San oldin bizani akamiz bilan urushib ol. Tushunyapsanmi? San oldin akamiz bilan urushib ol. San bilan любой joy gaplashib olaveramiz, xohlasang. Tushunyapsan? Спортивный интерес bo'ladimi? Не интересный bo'ladimi? Men qo'rqmayman, gap bo'lishi mumkin emas. San oldin bizani akalarimiz bilan gaplashib ol, keyin ukalarga kelasan. Tushunyapsanmi? Lekin san достойный, недостойный haqida gapirma. U eqqa не интересный, eqqa borki, nohaqlik bo'ldi. Nohaqlikka o'zbek xalqi chidab bo'lmaydi. Amir Temurni o'g'lonlari nohaqlikka chidolmaydi. Eqa чисто nohaqlik bo'ldi. San shu narsani bil. Agar san чисто спортивный интерес, san sportni yaxshi ko'rsang, sportni bilsang, san eqa kim yutganini san o'zing aytarding.